Toshkentdagi 42 milliard so'mlik hashamat uyga xush kelibsiz. Yaxshilab joylashib olaylik. Bugun sizlar bilan eksklyuzivli uyni ko'ramiz. Mana uyga qaranglar, kirishinglar bilan ko'zinglarni quvontiradigan uy bo'lgani, uyimizning patoloklarini aytmaysizlarmi? Polностью hamma joylari tosh qilingan. Mana shu toshni o'zini ko'rasan, poldan patologgacha mana shu toshni o'ziga, birgina mana shu toshni o'ziga shahar sentridan 3 xonali novostroyka beradi. Уже tushunasizlarmi? Mana shu toshni o'ziga qancha mehr berilganligi. Menga yoqqan jihati mana shu mehki zona bo'ldi. Oilaviy mazza qilib TV zonada mana shunaqangi maroqli hordiq olib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Bu yoqlargacha ham Onyx toshlar ishlatilgan. Ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli, katta kirib kelishimiz bilan bu yoqqa keladigan bo'lsak, ayollarimiz ko'proq vaqtni o'tkazadigan oshxonamiz ham bo'lyapti. Minimalistik uslubda qilingan, hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, bizda yozgi oshxonamiz bo'lyapti. Yozgi oshxonamizni ham ko'rasizlar. Bu yoqda ham mehki zona qilingan. Bu yoqdan garajga chiqib ketsa bo'ladi. Oxirgacha videoni ko'rsatdim sizlarga bu podvalga qilingan ishni ko'rsatdim. Ishoninglar, podvaldan chiqqanlar kelmaydi. Xo'p, ana endi birinma-ketin sizlar bilan xonalarni ko'rsatib beraman. Bu yoqda mana shunaqangi ikkinchi etajga chiqib ketaverish zinasi qilingan gостевой sanuzel birinchi etajimiz uchun ajratilgan. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, uyimizga asosiy kirib kelish eshigi bo'lyapti. Ana endi kelinglar, ko'rasizlar, kattagina skryty eshiklar qilingan. Bu birinchi etajimizning spalniy qismi. Spalniyga kirarkanimizda menga eng yoqqan jihati mana garderobniga bitta baho berasizlar. Ayollarimizga menimcha bu garderobni juda ham yoqsa kerak. Kelinglar sizlarga ikkinchisini ko'rsataman. Bu yoqda ham xuddi shunaqa kichikroq garderobni bor, o'zining ichida sanuzel vannalargacha alohida sharoitlar qilib qo'yilgan. Ana endi sizlar bilan birgalashib bu uyimizning ikkinchi etajiga sayohat qilamiz. Qani ketdik. Bu esa bizning uyimizning ikkinchi qavati. Qaranglar, ikkinchi etajdan shunaqangi chiroyli manzara ochilyapti. Uyimizning patologi balandlik bo'lgani uchun odam bag'rilib ochiladi. Ikkinchi qavatimizda naqd 3 ta spalniy bor. Men sizlarga eng katta master spalniyni ko'rsataman. Bunaqa spalniyni menimcha ko'rmagan bo'lsanglar kerak. Eksklyuzivniy xonaga kiramiz. Marhamat, o'zingizlar bitta baho beringlar. Mana qaranglar, buni spalniy deyishga til ojiz. 100 kvadrat chiqadi. Agar novostroykada hisoblaydigan bo'lsak, 3 xonali uy bo'lyapti. Bu yoqda mehki zonalar, TV zona qilingan. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana shunaqangi garderobning qismi. Har bitta xonamizda Wi-Fi-larigacha o'rnatilgan, kolonkalar o'rnatilgan, ya'ni o'zingizlarni yoqtirgan ashulalarni mazza qilib eshitsanglar bo'ladi. Bu yoqda har sanuzellargacha tosh elementlari ishlatilgan. Mana mehki zonani ko'rasizlar. Menga bu uyimizdan yoqqan jihati mana shu terrasi bo'ldi. Marhamat, bitta yoqqan bo'lsa, yuraklarni bitta qizartirib qo'yasizlar. Terrasani qaranglar. Yozda ayniqsa mazza qilib o'tirsanglar bo'ladi. Mana oynalar полностью ochiladi. Hovlini qaranglar. Ziloniy zona bilan juda ham chiroyli qilib qo'yilgan. Mirzo Ulug'bek rayoni Nikitinada mana shunaqangi fayzli xonadon qarab yurgan do'stinglar bo'lsa, bu videoga bitta like bosib, tezda o'ziga jo'natib qo'ying. Inshaalloh har bir mo'min musulmonga mana shunaqa uylarda ota-onasi bilan yashashlik nasiba ro'za aylasin.